O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasining 2021-2022 yillarda Shanghai hamkorlik tashkilotiga raisligini samarali amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2021 yil 23 oktyabrdagi 5266 sonli qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida bugun 28 iyun kuni Toshkent shahrida Aqlli shahar dasturi doirasida Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar poytaxtlari va shaharlari o'rtasida hamkorlik va tajriba almashish mavzusidagi xalqaro forumga start berildi. Mazkur forumda Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aqlli shaharlar yo'nalishiga mas'ul vazirlik va idoralar delegatsiyalari ishtirok etishdi. Forumning ilk kunida delegatsiya a'zolariga axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi hamda uning tizimidagi korxona va tashkilotlarning mas'ul xodimlar tomonidan hamrohlik qilindi.